Yon kanaldan sizlarga dostlar xizmatlarini taklif qilamiz. Mana bunaqangi islomiy sovg'alarni dostlar, Qur'on kitoblarini yoki Ka'batullohning maketlarini buyurtma qilmoqchi bo'lsangizlar, O'zbekiston bo'ylab, butun boshi O'zbekiston bo'ylab dastavkasi bor. Qoraqalpog'istonga ham dostlar dastavkalarini qilib beramiz. Narxlarini kelishgan holatda tug'ilgan kuningizni markalar, birorta haj umra safaridan ota-onangiz kelayotgan bo'lsa ham, nomerlarga murojaat qilsanglar, shaxsan o'zimiz borib, video so'yimkalar bilan qilib, chiroyli qilib ko'ngillarini olib qaytamiz dostlar. Aytib o'taman, Rossiyani ham, boshqa shaharlarga ham, Rossiya davlati, Rossiya respublikasi ham bo'lsa, boshqa shaharlarga ham yetkazib beramiz. O'zbekiston, Qozog'iston, Tojikiston, Qirg'iziston, Rossiya do'stlar, dastavka xizmatlarimiz bor. Ekrandagi nomerga murojaat qilinglar, Mahmudjon kanalidan oldim desanglar, xudo xohlasa, skidkalarini qilib, arzonga qilib beramiz aka. O'zlaringiz ehtiyot qilinglar, yaxshi kunda didor ko'rish nasib qilsin. Hurmatli akalar, opalar, orangizda migratsion kartani yangilash uchun Qozog'istonga kirdi chiqdi qilish niyatida yurganlar uchun Mahmudjon kanalidan chegirmalar asosida sizlarga Ustarex, Hyundai, Elantra kabi mashinalarda do'stlar, 6 o'rindiqli mashinalarda, komfort mashinalarda chegaraga kelib chiqishingizni ta'minlab beradigan akalar nomerini taklif qilaman do'stlar. Mahmudjon kanalidan oldim desanglar, jigarlar albatta 500 rubl skidkalari bor. Rahmat, klass bosib qo'yinglar. Qani, sani yaptim. Aket yaptı aga. Ben çıkışım gireye. Aga, assalamu aleyküm barça barça ge. Mahmudjon kanalı dostlar. Saharlap'tan Andijon maşına bozorga gelmiz. Sizlarga jigarlar moshni video qildim. Bu videoda Nexia 1, Nexia 2'larını egilerden çıroyli qilib, chotki qilib, moshna kurishlardan ham qo'yganman spetsialni. Sababi dostlar, variant deysizlar, dehqon hayot 100% garantiya beraman, sizga variantga bermaydi. Faqat moshna purish beradi. Shuning uchun iloji bo'lsa moshna purishdan ko'rsatyapman. Yana videoni ko'rib olib, dehqondan ko'rsatib, uda-suda deb o'tirmanglar jigarlar. Biz xizmatdamiz, sizlardan bitta like do'stlar. Qiyinchilikda biz ko'ramiz. Xudo xolasa sizlar uyda o'tirib olib bitta like bosib qo'yib ko'rib olsanglar bo'ldi akalar. Kanalga obuna bo'lamiz, 400 mingga qarab ketyapmiz jigarlar. Xudo xolasa 1 kunda 2 ming, 3 mingdan odam qo'shilyapti. Klassni bosib qo'yamiz, 3 mingta bo'lsa sirasi yangiliklarni chiqaramiz. Xudolasi aloqaga chiqasizlar. 1600 ga bermagan Nexia 2 ni ko'rsatdim. Qolgani bankda puli bor ekan. Men do'stlar yana bitta 3000 puli borgan ham variantga beraman deyapti Nexia 2 chista variantga. Bundan tashqari Nexia 1 ham bor do'stlar. U ham variantga beraman. Xullas videoni oxirigacha ko'rsanglar, hamma mashinadan bor. O'zlari aytib o'tganlar ekan, ideal 40 ming yurgan Nexia 2 ni ham ko'rsatdim. Top toza 2014-16, lekin prostoy salon bo'lsa. Pulini lekin sal qimmatroq aytayapti-ku, atak olaveraman, 1-2 so'mga qaramayman, minarman deganlarga. Osiz mazza qilib minadigan ekan. Shaxsan menga yoqdi. O'zlaringiz aytib o'tiringlar. Damasdan olib qo'yganman. Matiz bor, Spark bor. Malibu'ga endi o'taman aka. Ulardan ham ko'rsataman. Sog' bo'linglar. Mahmudjon sizlar bilan birga aylanadi. Gazini bosinglar. Narxlar ham mudorasi tushib qolish kerak. Tushsin endi. Sog' bo'linglar. Nechta minib ketdi aka? Ana akajonlarim. Andijonda xudo xolasa quyosh chiqyapti. Havo harorati gidi tashi bir bordir, 2 gradus. Lekin quyosh chiqyapti. Kelaverasizlar. Mashinalar serob. Mahmudjon kanali sizlarga Mahmudjon kanalida reklama xizmatlarini taklif qiladi. Sotiladigan mashiningiz bormi? Yoki da reklama qiladigan biznesingiz bormi? Ishlab chiqarish bormi? Magazin bormi? Sotiladigan uyingiz bormi do'stlar? YouTube kanalingiz bormi? Yoki Rossiyada yurganlarga hamkorlikni taklif qilaman. Dokument masalalari bo'yicha ham obязательно sizlarga yordam beramiz do'stlar. Ekrandagi nomerlarga Telegramdan, WhatsAppdan aloqaga chiqsanglar, Mahmudjonning shaxsan o'zi sizlar bilan bog'lanadi. Kelishilgan narxlarda arzon reklama xizmatlarini ushbu 400 ming tali kanalimizda taklif qilamiz. Sog' bo'linglar, o'zlaringiz ehtiyot qilinglar. Like bosinglar. Xo'p, akalar, bismillohir rohmanir rohim. Andijon mashina bozoridamiz. Jigarlar. Nexia 2 dan boshladim 2014. Mokri svetda. Kraska qanaqa? Tozami? Mashkirilovda eshigida. Ichiga o'tmagan. Strashni emas-a? Shpakilovka balo betonlari yo'q. Probegi qancha? Hozir ko'rsatib qo'yaman aka. 120 ming yurgan do'stlar, avtomashina. Mana sizlarga balonlarimizning holati. Yaxshi, motor 1.6 mi? 1.6. Full variantidan aganda 1.6 luks konditsioner. Mana sizlarga avtomashinaning holati. Oldi tomonlarini ko'rilar akalar. Pechat. Pechat aka oldi. Hidravliklarga bitta nazar solib ko'rasizlar. Gazlari bor. Holati. Benzin nechta ichyapti benzin? Aynaqa. 1.6 da akalar, hali 1.5 bo'lganda kamroq ichardi. Bu mejikarlari 100 tallaga gazda. Mana do'stlar, holatlari, ko'rinishlari, ichlarini ham bemalol ko'raverasiz. Qayerdagi mashina o'zi aka? Lasetti rul do'stlar, barlari, chexol, patolog, shaharda mashina so'kam deyapti. Video registratorlarigacha bor ekan, hamma yog'i mashina. Ichlari, mana do'stlar, holatlari.
Bu tamamdır. Maşe eşiği de bordu yüldüz mikroskasını. Bana kırılırdı. Böldü böldü böldü. İçi götüme geldi. Eşit değil arkadaşlar. İçi götüme geldi yaptı. Zaten bir kamera aittim. 100 TL gazı var. Çoklarımız seneslerge halatı. Bu tamamdır. Hem korunuşu. Temir metan, zapas, damkırat, külüç, polları halat. Da olası kem. Bir hicalat demektir. Gap söz yok. 8 dediniz mi pulunu? 8000 akalar kami bor. Variant çi variant. 5000 pulu olsa geri çağıramaz. Ne çoğa biraz? 3-4 ay gidi. 5000 pulu borga, 3 ay gidi, 4 ay gidi, bir açıge biramız yaptı. Nakdge bazar kıldı mı? Ha, yettim, 72 kılıçtı. 120 mi yenge? Nomeri zaten koyun. 88'lik, 3-9-0038. 3-9-0038. Sake bazar yaz versin. Telefon okulağımız akalar, müracaat kılılar 8000 ülkem kami bor demektir. Hop getiler. Etçil ake bunu. 2809 akeler bro oldu büyüyem. Gider alekeleri bor. Hop hafta maşine kraske kanaka. Şopur tamamda orka kiriloda bor holos. Balonlarımız bars balon. Jigarlar körüler. Tanirovkalar kilingen. İçki salonlar. Pol ne akeler. Linonum, poliksidinyem. Çihol, pihol. Hani içlerini hem körüler. Maytafon, patologları. Kayırdaki maşine. Blok boşu, blok boştan hem dostlar köp moşuna çıkıyordu. Olduğun içeri çıkmazdı. Hop, bana. Padraniklerin korunuşu, avlatları. Yok, bak yemeği dükkanım, rastotu yok diyor. Usitir, usitir. Usitirleri hem yok bütün. Gazları bor. Bolu uğradı. Benzin? Benzin. Benzinge uğradı, gazı bor dostlar. Onunge kuyup böylerek ya, onunge torumuzdikige. Torumuz jit kisti dostlar, kuyu olaslar. İçlerini hem korunuşları. Halatlar. Yürgenlik anca dedi zaki? 588 mi? Vaspasyen bu ya ki? 588 mi yürgen? Oyun tamamen korunuşu çakları. Çaptam ondan dostlar. Temir metan. Benzin sizlerge bonus. Zapas. Pollarımız. Bana radnoylar. Madis bu ya ki? Polları bütün. Hemen yok bu. Böyle oradı. Blok boşunu boşunası. Dokument, pakment tükem. Hem yok bir tane yaptı. Yürüyüş duruşu da kemçeliği yok. Nömer? 90'lı. Aha. 90'lı 169. Aha. 0595. 0595. Pulu kanca bunu? 5 yarım. Bir kemi var. Variant ki? Yok variant. Damaz falan olsa barter gelişimi var. Barter yapılışı uğrağımız. Tükem damaz borlarına barter gelişimi var. Müracaat kılıp op gitmemiz telefon kılıyla. Kıldı mı bozarak? 5 pasta biten mi? Beramız. Böyle ki. Nömer de yazı aldım. Telefon kılıyorlar. Maslahat kılamız. Benim o alakaya çıkıp hop getiyorlar. Anasılar ki Nexi 2. Trambliyor motor, trambliyor motor da bana kadar soru gelinler ki 2006-30% kraskası var. Hafta maşına kondisyoneri var. Teşirtirip. Bir kadar teşirtirip olasılar. Oldu. Usitirler kanak ki? Geçilme gene cevap. O'ziniki radnoy, yechilmagan, patroniklarni ko'ringlar do'stlar. Gidravlika, holati, gazlari bor, benzinchi benzinga yuradi. Hozir akalar benzinga yurgan bo'lsa kerak o'zi. Ana ichlarini ham ko'ringlar. Motor, hadavoy, korobka. Hamma yo'g'iga javob. Mana do'stlar. Eshitdinglar. Ustozga ko'rsatib, baraka ustaxonada bo'laveradi ukam demoqda. Pulini Natarsa sanayimiz, stokalarni ham holat ko'rinishlari, bemalol ko'rasizlar, ichlarini ham mana sizlarga holati, chiqib tushish joylari, sidinya chexol, bar, patolog, ichki holat. Yaxshi, benzinda yuribdi akamiz hozir akalar. Gazi ham bor, muammosi yo'q. Orqa ochiladimi, brat? Ochiladi. Ochiq shekliga o'zi? Ha, ochiq ekan. Mana do'stlar, orqa temir metal, o'ng tomondan ko'rinish choklari. Bu tomondan ham do'stlar, biqinlarini ko'ringlar holatlarini, chok qismlari. O, bana sizlerge holat ko'rinishlari. Pulini qancha deyapsiz? 4800 kami bor. Do'stlar, vodiyda Namangan, Andijon, Farg'onada umuman so'mga mashina sotilmaydi. Faqat dollarga. Masalan, 48 dini bozordagilar 4800 degan ekan. Kommentariyada har xil gapni yozavermanglar akalar. U vohada bo'ladi. 48 million, 65 million so'mga bizda faqat dollarda. Shuning uchun akalar noto'g'ri tushunmanglar. Variantchi variant. Fakat ne? Nomeriz aytib qo'ying. 99'li. Neçi?
981 20 44 4800 akalar kamini qilib beramiz. Xaridorlar bor, shuning uchun kamini so'ray olmadi. Murojaat qilib olib ketasizlar. 2800 so'mlik turamdir. Akalar, eng birinchi chiqqan pakaleniyalardan Nexia 2 2008 plus akalar so'ng stramblyor motor, yana bitta plus akalar bankda puli bor. 3-chi akalar xudolisi arzon qilib beraman bratchka deyapti. Qutulishga sotaman demoqda aka. Zerikdim, sotishim kerak, pul kerak deyapti. Balonlari mana jigarlar ko'rib turishlar mumkin avtomashina 15 razmer balon, pul sarflaysizlar baloniga. Aka. Bo'ldi aka. Kraska qanaqa shap? Aka, buni tortib qo'ying. Oldilarda akalar shpaklovkalar bor, kapotda. Ko'ryapsizlar? Ali, iltimosni otib beraman. Mana sizlarga avtomashinaning holati, ko'rinishlari. Puli yengil aka. Tomondan ham do'stlar. Holati. Bu sitr almashgan. Almashgan. Motor rasxodchi. Motor rasxod yo'q. Hadovoylar yaxshimi? Motor rasxod yo'q, hadovoylari zo'r. Puli yengil. Ichlari mana sizlarga holati. Ko'rinishi. Patologlari, holatlari. Yurgani qancha buni? 500 ming, 400 ming, anaqa. 500 ming akalar yurgan avtomashina mana sizlarga. Endi pardoziga qaraysizlar. Ancha muncha pardozini bir qator akalar qarab turibsizlar. Hamda orqa tomonlarini ham mana sizlarga ko'rinishi. Aytib o'tgandek, bir qator mehr berib qo'yasizlar mashinaga. Bemalol akalar olib ketaverasizlar. Xo'p. Ichlarini ham bitta ko'rsatadiganlarga, mana sizlarga chiqib tushish joylari, ichki holat, patologlarning ko'rinishi, eshiklarimiz chiqib tushish joy holatlari. Yaxshi. Avtomashina mana sizlarga kelar, ko'rasizlar. Mana do'stlar, gazlari va chok qismlari bitta ko'rib bahosini berasiz. Yaxshi. Qonlarni ham biratishga deganlarga, bog' qismlarining bu tomondan choklari. Uradi, mashinaga jiccha mehr berib qo'yasizlar pardoziga. Puli qancha buni? 2000 akalar kami bor. 28 ming puli bor, hamroqda olingan. Ha? Uzvorishga? Uzvorishga uka buyog'ini. Xohlasa bankini ham olib beraverasizmi? Bankini ham olib beraveramiz. Bankini ham olib beraveramiz, naqd gaplashaman deganlarga. Bo'laveradi aka. Bozor qancha qildi buni? Bozor 16-17 deyapti. 16-17 deyapti. 2008 aka to'g'risi, aka Toshkentga ham ketdi. Telefon nomer 97lik 583 7585 7585 1600 ga ukam bermadim deyapti. 1700 qildi bermadim deyapti. Qo'shganga bitadi. Bankda puli bor akalar, aytib o'tgandi. Xullas ukam zerikdim, qutulishga sotyapman demoqda. Murojaat qilib olib ketasizlar jigarlar, bemalol telefon qila olasizlar. Mana. Lekin oyandan keyin polibom akalar sarfi bor bu mashinada. Balon olasiz, ancha-muncha pardozlarga ham pul sarflaysiz. Shunga arzon qilib beraman ukam deyapti. Necha ka buni yo'li? Kraskachi. Kraska bor. Kraska bor. 50% 2006 balonlar Champiro akalar, Cobalt. Zavodskoy baloni Cobalt'tiki. Mana ichlarini ham ko'rdilar. Kraska qanaqa? 50% bor deyapti. Gazlari kam temir deyapti. Ichlarini ham ko'ryapsizlar. Endi jigarlar yurgani ancha bo'ladi bularni. Shuning uchun ko'rsatmay qo'yaman. Salonlarimiz luks holatlari, bu tomondan ham chiqib tushish joylar ko'rinishlari, patolog qismlari akalar, linonum, polox, sidenya, bu tomondan chok qismlari, temir metan gaz balon, o'ng tomondan ko'rinish akalarim, hamda avtomashina pollari, ana sizlarga pol qismlarini ham ko'rinishi. Yaxshi. Chok qismlari va tomonlar ham ko'rinlar. Aka, motor, hadovoy, korobka. Yaxshi. Umuman ovoz pozi yo'q-a? Benzin yuribsiz xos. Benzinga ham, gazga ham yuraveradi. Hozir gaz yo'q hech qayerda, to'lka benzinga yuribmiz. Mana sizlarga avtomashina holati, patronliklari, ko'rinishlari va bu tomondan ham ko'rinishlar holatlarini. Pulini qancha deyapsiz endi, boyaki? 4300 kami bor. Variantga ham kelishamiz deyapti. Bankga ham gaplashamiz deyapti, naqdga ham. Variantga necha pul? Kelishamiz. 1.5 ming. 1.5 ming. 2000 bo'lsa oldi, faqat shahardagi bu. Andijon shahar. Xolos. Tumanga bermaysizmi? Tumanga endi o'zimiz tuman bo'lsa beriladi. To'lka Andijon shahar qayerlisiz? Bo'stonda. Andijon shahar bilan o'rtoqlar Bo'stonga bo'lsa, ukam deyapti. Bo'stonlikqa
bemol beraveramiz demoqda. 2000 puli borga variantga atak. Naqd qop ketsin, ikki tomondan bir maza qilib yuradi demoqda. Bozor qildim aka naqdki? Yo'q, yo'q, endi keyin. Nomeringizni aytib qo'ying. 99. 902 7202. 99 902 7202. Bozoringiz bersin akam. Sog' bo'ling. Bo'laveradi. Telefon qilib olib ketasizlar. 2009 asvijit qilingan 1.6 jigarlar sizlarga yana bitta Nexus 2 ana oqidan ko'rsatyapman sizlarga. Gazi bor, benzinga yurib hozir mashina. Aka kraska qanaqa dedingiz? Kraska asvijit. Oldilari qanaqa usitirlar? Yechilmagan? Oldilari yechilmagan akalar, ko'ringlar, padraniklari ko'rinishi. Motor rasxodlarchi? Motorda rasxod yo'q, qo'lchasini ukam bosib qo'ydim demoqda. Mana ko'rinishlari, holatlari. Benzin gazini quyib yursa bo'ldi. Vaqtida avtolini almashtirish esdan chiqmasin jigarlar. Balonlar ana sizlarga ko'rinishlari. Yo'q, sariq qizilgan to'rga emas. Ha, aka. Yo'ylar ochiq ekan hamisha. Eshitdinglar gapni? Ko'ringlar holatlarini, patologlari. Dokumenti muammo yo'q. O'zlarining nomida yurish turishda xudo xolasa muammosi yo'q akalar. Ana ichlarini ham ko'ringlar. Maytafon, kalonka ham yo'g'ini beraman deb. Orqa tomonlari ham mana sizlarga radnoylar. Nexus 2 so'ragan birodarlarimizga bemalol olib ketasizlar. Ichlarini ukam deganlargachi, temir metan o'ng tomondan choklari, chap tomondan ko'rinishi holatlari, pollari deganlarga mana pollari. Zapaska nima qildingiz? Zapaska sotib yedi. Sotdinglarmi? Puli qancha aka buni? 5000 kamol bor aka. Birodarlar o'zining egalaridan, dehqonlardan deganlarga 5000 kami bor. Telefon qilasizlar. Variant. Variant. Variant ham kelishadi. Nechta puli borgan? 2000mi, 3000mi? Necha joyga berasiz 2000ga? Beraveramiz, kelishib beramiz. 2000ga oladigan odam bilan maslahat qilib birachiga beramiz deyapti. Naqdga ham arzonroq qilib beramiz. Nomeringiz? 91-617-53 telefon qilasizlar akalar, bemalol telefon qilasizlar. Azbek ham boshlasiga. Ha? 40000. Azlashmang-e. 40000. Tozami bu? 2014 40000 yurgan. Gap so'z yo'q. Lux salonmi? Qayerda mashinasi bu? Andijon. Andijonning mashinasi. Qanchadan beri minasiz? Uni tirichli yo'lgan. Qaytarmadingizmi? 40000 deyapsiz. Teshirtirib olaveradi. Do'stlar, 2014 bor yo'q 40000 km yurgan do'stlar. Farg'onada bor, Toshkentda bor, probegini ochib qaytarilgan, qaytarilmagan tekshirib beradi. Bemalol ukam murojaat qilib teshirtirib olaversin demoqda. Motor erkagi 1.6 do'stlar, gazi bor. Lekin hozir benzin yuribdi jigarlar, ko'rishlari mumkin holatlarini. Mana sizlarga holatlari. Balonlarimiz ham ko'rinar holatini, avtomashina ichki salonlari bitta ko'raylik akalar. Mana sizlarga. Prostoy salon, linonim, polik, chexol bor. Tarpeda ichlarini ham mana ko'rinishi, patolog holatlari, stoklarini ham jigarlar ko'ryapsizlar. Yaxshi. Tonirovkalar qilingan ichki salon, ichlari, patolog qismlari. Do'stlar, video registrator, zadning vid kamera hamma yo'g'i bor. U tomondan mana sizlarga choklarning ko'rinishi. Gaz nechtali? 80 tali gaz, pollari go'zal holatda turibdi. Petno ham rixtovka ham yo'qmi aka? Petno bitta petnosi bor xolos. Bitta petnosi bor xolos. Qayerida bor petno? Nariga orqa eshikda, moldingni pastda. Nariga orqa eshikda, moldingni pastda. Yurgan bitta ko'rsatay aka. Eh, negativlar. Akalar, maslahat minsanglar, mana shunaqa mashina olib mininglar, mazza qilasizlar, xudo xolasi. Mana hadavoy, padavoylar yaxshi. Aka, men kalitni noto'g'ri tiqib oldimmi? Bo'ldi. 40880 km jigarlar. Ko'rishlar mumkin. Pastda do'stlar, malodozning bratlarga mana bunoqangi svetodiodlari bor. Diskoteka, garajchi. Ko'rasizlar holatini. Pulti. Pulni nima sof qo'yish kerak bitta ekan. Bo'ldi aka. Pulini qancha dedingiz? 850. Variantga berasizmi? Barter. Barter devoga bor. Faqat naqd ko'kam gaplashamiz demoqda. 8000? 8500. 8500 kami bor. Bozor qildimi buni? Qilishdi 77. 77 berishdi. 77 berishdi. Zo'r pul beribdi. Bergan. Bermadingiz.
Tepesi yürüse bir. Az kaldı mı haraki? Var. Var. Numarası? 94. Aha. 479. Aha. 06 08. Teknik halatını en sormadım aka. Teknik halatını. Tener basa kerak, toza ekani, yurgani ham aka. Jigarlar 2014. Toza, yo'q. Eshiklari shumka deyapti. Bitta eshikda petnosi bor xolos. 8500 akalar kami bor. Mana next 2 narxlari akalar sizlarga. Ali, dalinasi borlar bu videolar ko'rmaysizlar akalar. 2005 463 ming yurgan Nexia 1 kraska kapotda kareloda bor. Motorlarimiz son strambler motor, gazlari bor, hozir benzin duribdi do'stlar. Avtomashina mana sizlarga holati. Balon. O'sha bozorbob balon, Green Max balonlardan do'stlar. Gidrolikasi bor avtomashinaning holati. Mana. Aka, bu qanaqa usitiri? Bir tarafga yechilgan. Bir tomoni yechilgan. Qayerdiki mashina? Mashina qayerdiki? Motorlar noldan qilib qo'ydik. Obkatkadan hali chiqqani yo'q. Shaharda mashinasi ukam deyapti. Bemol kelaverasizlar. Benzinga haydab yuribsizlar hozir. Mazza qilib 92 larni qo'yib. Bu sezonda mashinalar ham mazza qilib yordakilar. Iloji yo'q 92 da yurishibdi hamma. Renault'un Polik afshipka salonlar do'stlar. Lasetti rul, maytafon kolonka, jiyan hammasi joy joyida demoqda. Mana ko'rlar holatlarini, stokalarini ham ko'rinishlari yaxshi. Jigarlar chiqib shu joylari, sidinya chexol, patolok qismlari, eshiklarimiz tonirovkalarni qilib qo'ygan. Akam bosuvdimi, ochilmay qopti. Bosib qo'ying. Bo'ldi. Temir metan, zapas balon, o'ng tomon choklari, chap tomondan ko'rinishi, holatlari hamda avtomashina pollari, mana ko'rishlar mumkin holatini. Xudo xolasa ukajonim bejaro demoqda. Xo'p, boy aka puli qancha buni? 4800 birodarlar, ozmos kami bor. Murojaat qilasizlar. Variantga berasizmi? Beramiz. Necha pul puli bor ekan? 2000 puli borga variantga kelsa. Bu do'stlar 6-chi mashina variantga ko'rsatayotganim 2000 puli borga buni ham gaplashamiz. Andijon, Namangan, Farg'ona? Andijonga. Liboy rayonga bo'lar lekin. Andijonni o'ziga rayonining farqi yo'q ketaveradi. Nomeringiz aka? 91 lik. 617 02 79. Sog' bo'ling aka, bozoringiz bersin. Mana Nexia 1 ga qiziqqanlarga bemalol telefon qilar. Yili 2003-ki. Akalari Stanley Sinetta, Nexia 1 2003. Banki bor, Fortuna tayyor akalar. Mana yon boshlardan bitta ko'ringlar. Kraska qanaqa shep? 20% kraskasi bor. Usitir, usitir. Usitirlarimiz toza, xudo xolasa almashmagan. Mana sizlarga avtomashina. Bu tomondan patronliklari, ichlarining holati, ko'rinishi, motor rasxod. Yo'q, motor rasxod o'ylaringiz-chi? To'g'ri, hada o'ylari zo'r, motor rasxod zo'r akalar. Yo'q, to'g'rirog'i. Salonlarimiz mana sizlarga Linonum Polik, sidinya chexol, bar, torpeda, maytafon Nexus 2, ichki salon, patolog, stokalarini ham ko'ryapsizlar holatlarini. Jigarlar, qara, ichlarini ham ko'rdilar holatlarini. Bu tomondan ham ko'rinishi, patolog qismlari. Xullas do'stlar, tonirovkalarni qilib qo'ygan. Orqa tomon chok qismlari, temir metan, zapaska, damkrat, pollarimiz mana sizlarga ko'rinishlari. Chok qismlarini ham ko'rib bahosini berasiz. Yaxshi, puli qancha puli? 3500 kamini qilib beramiz. 15 million bankda puli bor. Necha oyga 15 million? 18 oyga. 18 oyga agar murojaat qilib ketamiz. Uchta pastda bitam? Yo'q, teparog'ida. Teparog'ida. 3500 plus bankda pulini o'zi to'lab olaman. To'lab olaman. Nomeringizni aytib qo'ying. 97lik 580. 97lik 580. 50-30. 50-30. Bozor qancha qildi? 31 beryapti-ku kreditini o'zi. 3100 beryapti ekan akalar, kreditini o'zi uzib olish kerak. Balon qo'yamiz akana? Balon o'rtamiz. Yeplasizlar yurasizlar, bo'lmasa qo'yib olasizlar akalar, telefon qilib olib ketaveramiz. Telefon qilib olasizlar.